Barchaga salom do'stlar, sizlar bilan men Elgo Gamer va bugungi videorolikimizda ko'rishib turgan bag'ayta xursandman do'stlar. Bugungi videorolikimizda ham bomba rejimida 23 ta terrorga qarshi biz, ya'ni o'zim jang qilaman akalar. Ya'ni yakka o'zim emas, o'zim nima deydi? Sheriklarim bor, ya'ni mana mentlar bor akalar. Ko'rib turibsizlar, oson bo'lmay ekan. Men o'zim o'ynab ko'rdim va shuni bilib yetdimki, bu hech qanaqasiga oson bo'lmay ekan. Shuning uchun ham akalar maksimalniy поддержка qilib likelarni bosinglar. Biz tezroq 10 ming obunachiga erishishimiz kerak. Hozir ekraningizda top kommentlarni ko'rib turibsizlar. Albatta sizlar ham top kommentga chiqmoqchi bo'lsanglar, o'zingizlarning ijobiy fikringlarni kommentariyachamizda yozib qoldirasizlar akalar. Уже hujum boshlanib ketdi. Juda kuchli hujum bo'lyapti akalar, ko'rasizlar. Уже yo normal akalar eplab beryapti botlarni bizanikilar. Mana bomba qo'ygan ekan. Ta akalar epladik. 14 ta bot qoldi akalar, 14 ta, 14 tagini eplasak hozir, ha o'zi eplagan bu ikkovini. Tak, yo hali yarmi kelmagan ekan akalar, bu понятно. Ya akalar eplashimiz kerak, eplashimiz kerak akalar. Tiqilib qoldim, tiqilib qoldim. Voy, hali yarmi kelmagan ekan, yo'lda tiqilib qolgan ekan ular akalar. Ha, понятно. Bo'ldi akalar, bu raund уже o'tib ketdi. Bizning sheriklarimiz normal himoya qilib bera olmayapti-da, просто. Tak do'stlar, yana o'zinglar kommentariyada o'zinglarning fikringlarni yozinglar va qanaqa orужиyalar juda kuchli, ko'p uron beradi. Bitta obunachimiz 406 yozgan ekan, 406 ni uroni kamroq ekan akalar. PUBG'da unaqa ja legendarniy qurol bo'lsa, lekin naydi, Counter'da unaqa emas akalar, to'g'risi. Counter'da slabiyroq 406. Xo'sh, shuning uchun ham boshida turibdi va arzonroqqa. Tak, biznikilar turibdi akalar, davay qani. Tak, ketdi akalar, slow motion ketdi. Davay qani akalar. Davay, yaxshi bitta minus. Minus, minus, minus pul. Ul, ul, ul. Yaxshi akalar. Slow motion. Da akalar, уже himoya qilish ancha qiyin. O'qim tugab qoldi. O'qim tugab qoldi. O'qni almashtir. Tez bo'l. Uy, akalar, hamma tomondan berib tashladi-ku, bilay. O'lay, to'nka. Da akalar o'tirib olib himoya qilyapti ekan. Yo, men o'lib qoldi akalar, vashi. Voy, Vulturi meni otib qo'ydi akalar. Vulturi meni otib qo'ydi. Mana ular o'tirsan qara, akalar choy ichib o'tiribdi, просто o'tiribdi-da, nima alam qiladi akalar bir tomondan, bular o'tiribdi, просто o'tiribdi, tamom deb alam qiladi. Biz bu yoqdan jang qilib, otishma qilib, nima deydi, qahramonlarcha jon bersak, bular o'tiribdi-da akalar, voy. Tak, qayerdan hujum qilyapti? Yana aga hujum qilishyapti akalar. Men bronikimga pulim yo'q akalar. 10 ta bot 23 ta terrorga qarshi kuch yetmay ekan, to'g'risi. Men shuni anglab yetdim. Tak, day bola, iloji boricha mana shu pozitsiyani egallashimiz kerak. Ya'ni ularni o'tkazmasligimiz ham kerak-da. Tak, normal akalar, o'qiyman, o'qiyman. Tak, bo'ldi, slow motion ketdik akalar. Tak, ketdi, qani? Iloji boricha ko'proq botni o'ldirishimiz kerak akalar, o'zimizni o'lib qolmasligimiz kerak lekin. Tak, akalar, yana slow motion. Ana to'nkani kelgan joyingni voy akalar, dangir otib qo'ydi. Просто juda qiyin bo'lyapti akalar, umuman hech qanaqasiga pash iloji yo'q. Bular o'tiribdi, просто bombani qo'yib ketyapti, bular o'tiribdi, anqiray baribir botligiga boradi akalar. Juda juda qiyin. Akalar, juda qiyin to'g'risi. Pul qolmabdi, killa mayli, kalash olamiz. Kalash lekin normal uron beradi PUBG'da, lekin bu yerda bilmadim. Yana aga hujum qilyaptimi? Yana aga hujum qilyapti akalar. Ketma-ket 4 marta bitta joyga hujum qilyapti. Bu g'alati lekin to'g'risi bir tomondan. Xo'p, mayli akalar, qani ko'ramiz. O'zi bu o'yin boshqa video, boshqa videodan bo'lish kerak edi. Bu o'yin, bu video boshqa o'yindan bo'lish kerak edi. Lekin o'sha ishimni tugatmaganim uchun, ya'ni buni ham ko'rib qo'yishimiz kerak akalar, yaxshi. Hozircha bu normal, balki olishimiz mumkindir akalar. Imkon bor. To'xta, slow motion yo'q. Yaxshi akalar, qirib tashlaymiz просто. O'qim tugab qoldi, o'qim tugab qoldi. Brachka ozgina chidab tur. O'tkazmay tur, brachka, o'tkazmay tur. O'tkazmay tur. O'qla, o'qla, o'qla. Tak, o'qay, o'q tegdi menga akalar, o'q tegdi. Tak. Mana unda bomba. Hammasi bomba qo'yilgan botga qarab choparadi endi. O'qay, akalar, davay, qani. Davay akalar, davay, davay, yutishimiz mumkin akalar, yutishimiz mumkin. Yutishimiz mumkin akalar, vashshe imkon bor. Imkon bor. O'qay, akalar, 6 ta qoldi, akalar, 6 ta qolibdi ular, yaxshi akalar. Yutishimiz mumkin. Bombani qo'ydi. Bitta qoldi akalar, bitta qoldi akalar, bitta qoldi. Men o'zim bombani zararsizlantiraman. Bo'lib, brachka, sizlar podeshka qilib turib turinglar, men o'zim bombani zararsizlantiraman o'zim. Akalar, kelinglar. Yaxshi, yaxshi ukam, yaxshi. Yaxshi akalar, yutdik. Birinchi marta akalar. Yaxshi akalar, terrorist win. Do'stlar, mana kalashni olaylik. Yaxshi akalar, biz yutdik. Qoyil maqom bo'ldi akalar, to'g'risi. Men yutishimizga birinchi ishonmadim, lekin akalar yutdik, gap yo'q. Da endi botlar A ga, ya'ni B ga hujum qilishga qaror qildi akalar. Biz mana shu yerda kutaman, kirib kelgandan kallasidan hit uraman akalar. Da let's go akalar. Tak, keldi akalar, mana birinchi mehmonimiz. Yaxshi, ikkinchi mehmonimiz ham ketdi akalar. Kelgandan ikkita ketma-ket kill, normal slow motionimiz bor, pulimiz bor. Yaxshi akalar, slow motion yo'q uka. Hozircha bu kichkina otryad, hali ular hammasi kirib kelgani yo'q akalar. Bomba mana unda ekan, bombani o'ldirdik, endi bomba tashiganni botni o'ldirdik, endi to'xta, yana slow motion yo'q ukam. Yaxshi. Yaxshi akalar, yutishimiz mumkin akalar. Yaxshi. Bombaga tegma, tegmaysan bombaga. Qani tushunding? Yaxshi akalar. 9 tasini qoqib tashladik akalar, yaxshi. Zo'r akalar, yorib tashladik. 2 marta slow motionni bosib qo'ydim, mayli zarar qilmaydi. Yaxshi akalar, yaxshi. Yaxshi akalar, yutdik. Pashta akalar, yutib qo'ydik. To'xta, anda bomba. Yaxshi akalar, yutdik. Qo'yili akalar, gap yo'q. Gap yo'q akalar, yutdik. Chotki. O'zim o'ynaganimda bir marta ham yutaman to'g'risi akalar. Bu safar akalar yutamiz, qoyil. Omad bizga kulib boqyapti. Chotki akalar. Mana bu orужие ham zo'r ekan, lekin pulemyotlar anosiga kiradi. 75 ta o'qi bor, 5 ta magazini bor ekan, normal akalar. Da akalar, yana shunaqa usulda mana shu yoqqa turamiz. Kirib kelgan botni kallasidan uramiz akalar. Kirib keldi. Tak, ketdi minus. Ketdi minus. Minus xetga ketdi, unisi tegmabdi. Qani, qani. Yaxshi akalar, ketdi. Yaxshi akalar, kirib kelish boshladi ular. Qani? O, slow motion yo'q. Nima akalar, normal, normal. Yaxshi akalar, yana bitta minus. Yaxshi akalar. 11 ta qoldi. 23 tasidan hammasini men o'ldiribman. Voy, ular boshqalarga chalg'idi. Men bu yoqdan qoq tashladim akalar. Normalli eplab tashladik. Yes sir. Akalar, 10 mingta bo'lishimiz uchun obuna bo'lib qo'yinglar akalar. Vashi ko'pchilik obuna bo'lmasdan kuzatar ekan, shunisi yomon. Hop, slow motion yo'q. Ular puli qolmabdi akalar, chunki ular yuta olmayapti-da. Yaxshi. 4 ta qo'l akalar, 4 tasini easy eplaymiz. Aka, keldi, keldi, brachkalar, keldi. Mana bunda bomba. Yaxshi akalar, epladik, qo'yil. Agar akalar ana shunaqa bo'lib tursa, biza 100% yutamiz, ha, basharingni oyog'in sen botni. Akalar, hammasini pashta o'zim o'ldirdim, gap yo'q. Prosta sheriklarimga chaqidi ular va meni otoma qoldi. Prosta ana shunaqasidan yutdik. Xo'p, yana ular A ga hujum qilyapti, anarog'i B ga. Biz yana o'sha usulchada akalar chotki bo'lib, to'tini mana ulguraman, ulgursam mana buyoqqa o'tira olaman lekin. Ulgur ekanman, bo'ldi, понятно. Tak. Tak, akalar, ular hammasi kelyapti ana shunaqasidan. Tak. Yopaman akalar, bitta o'zim hozir hammasini yopib berishim mumkin. Agar nima deydi, tavakkallik qilib o'zim o'ldirib qo'ymasam, lekin qo'ldagi orужие akalar urun chotki berib qo'y ekan lekin. Qaylar akalar, hammasini pashta o'zim o'ldirib tashlayapman. Tak, bombani olishga kelayotgan paytda yopib yubordik. 5 ta qo'l akalar, vashi. Orqaga qochib ketyapti. Yaxshi akalar, yaxshi akalar, yana yutdik biz, chotki. Gap yo'q akalar, to'g'risi, unda ular A ga hujum qilishi mumkin, katta ehtimol bilan baribir ham qarab qo'yamiz akalar, qayerdan hujum qilishlarini bilmayman. Yana B ga. Bo'ldi akalar, biz уже easy joy topdik. Kill ham qilishimiz mumkin. Mana shu yoqda o'tiramiz akalar, biz uchun eng normal joy bo'ldi kill akalar, mana kill. Ketdi minus. Yana bitta minus. Normal akalar, biz уже yutamiz. O'zinglar o'ynab ko'ringlar akalar, lekin to'g'risi yutishinglar ancha qiyin bo'ladi. Men endi slow motion olib olganim uchun bemalol unaqa qoq tashlayapman. Agar sizda slow motion bo'lmasa akalar o'ldira olmaysiz to'g'risi. Yo molotov tashlashinglar kerak yo'lga, yo bir nima qilishinglar kerak xolos. Bomba olib ketdi. Bombani olib ketdi. Bombani olib ichkariga kirib ketib qoldi akalar bittasi. Tak, yaxshi, bizanikilar ham kill qilishyapti ekan. U, men faqat o'zim kill qilyapti deb o'ylabman. Tak, kill akalar yana chiqyapti. Chiqqaningning kallangni uzib olaman akalar, davay. Ko'pchilik har xil fikr bildiribdi, ya'ni boshqa o'yinlardan so'rashgan. Ana akalar, qo'ldan kelgancha endi nasib bo'lsa keyingi videomiz boshqa o'yindan bo'ladi akalar. Xudo xolasa o'zinglar podeshkalarni ayamasanglar bo'ldi akalar, yaxshi. Yana bitta yutdik akalar, ketma-ket 3 ta yutqazishdan keyin mana shunaqa bo'lsa maza qilar ekanda akalar odam, to'g'risida seriyozniy akalar. Bu zo'r orужие ekan, menga yo'q qoldi, to'g'risi men uncha mensimasdim. Xo'p, endi qayerga hujum qilyapti? Yana B ga akalar, to'xtamasdan ketma-ket B ga hujum qilyapti terrorlar. Bizga easy akalar, biz bemalol yutamiz terrorlarni. Xo'p, mana qotyapti. Kelgan chunki qotgani uchun Так, kill, yaxshi, нормальный. Qani, o'l, o'l, o'l. Yaxshi, akalar. Четкий. Men o'zim pozitsiyamni egallayman. Так. Так, slow motion yo'q. Hammasi mani sherigimga qarayapti. Yaxshi, men sherigimni qutqarib ham qoldim va o'zim o'ldirdim ham, да, kill. Так. Kill, akalar, bombani ko'tarib keldi ablahlar. Bomba yerda qolib ketdi. Bombani ko'targan bot o'ldi. Bunisini ham o'ldirdik. Hozir bular bu yoqqa keladi, chunki bomba yerda qoldi. Ular bombani qo'yish kerak. Kelib. Yaxshi, akalar. Bo'ldi, akalar, всё, oxirida slow motionni ishlatmay qo'ydim va bu shuncha botni, akalar, o'zimiz yakka holda o'ldiryapmiz deb qo'yil. Bora-bora bular pul tugab qoladi, akalar, keyin bular nima qiladi aytaymi? Bular pichoqda kiyib boshlaydi. Akalar, 114 ta kill qilib yubordik уже. Necha minut bo'lyapti video? Mayli, bilmadim, lekin akalar, normal o'yin bo'lyapti to'g'risi. O'tgan videodan ancha qiziqroq bo'ldi. Nima qilyapsan u? Kimni otyapsan ukam? Так, akalar, kutamiz, kutamiz. Ukam qoch. Mening pozitsiyam bu. Так. Qani? Так, kill, akalar, давай. Kelgandan slow motion yo'qdim o'zi ham. Так, qani keyingisi. Yaxshi, minus. Так, ketdi, akalar. Так, snayper, akalar, snayper. Slow motion yo'q. Так, akalar, yaxshi, normal. Изящный, akalar, просто. Yaxshi, akalar, 600 normal урон berib qo'ygan bu оружие, akalar. O, o'tkazib qoldi, ozginasini o'tkazib yubordik. Так. Bombani ko'targani o'ldir. Endi bunisini o'ldir. Endi bunisini o'ldir. Akalar, easy, akalar, easy, вообще, четкий bo'ldi, akalar. Просто gap yo'q, akalar. Просто o'zimni o'zim, просто o'zim yeb tashlayman. Gap yo'q, akalar, вообще. Четкий o'yin bo'lyapti, akalar. Men sizlarga maslahat beraman. O'zinglar ham o'ynab ko'ringlar, akalar. Просто ko'ryapsizlar, ancha slow motionsiz, lekin ancha qiynalamiz, akalar. To'g'risi men 166 ta kill qildim o'zim, bitta o'zim. Так, так, ketdi. Minus, kallasiga ikkovini ham hit urdik. Так, normal. Yaxshi. Ukam, qayerga ketyapsan? To'xta, ketdi. Slow motion yo'q. Ko'payib ketdi, akalar, hammasi birdaniga chiqib berdi. Так, akalar, ko'payib ketdi, akalar, ko'payib ketdi, bular ko'payib ketdi. O't ketyapti, akalar, o't ketyapti. Bombani tushirib qoldirdi. To'xta, slow motion yo'q. Menga qaragani o'ldirishim kerak birinchi navbatda. Mana menga qarayapti. O'ldi bu. Kim qoldi? Yes sir, akalar, yes. O'zimiz iplab tashlaymiz, akalar. Qo'y, terrorlar bu safar yig'laydi-da, akalar, terrorlar yig'laydi. Akalar, terrorlar yig'laydi. Yana aga hujum qilyapti. Aga hujum qilsa, akalar, farqi yo'q. Menga desa ikki tomonga ikkita bomba berib qo'yaman, qo'liga ikki tomonga hujum qilsa, akalar, o'zimiz yutamiz. Yaxshi, akalar, bola pozitsiyani egallanglar, hozir hujum qiladi, akalar, hammang pozitsiyani egalla. Da, yaxshi, mana Uzi olib olibdi, akalar, yana Mac degan оружие bor, ko'pchilik bilsa kerak. Da, ket, akalar, xo'p, mana. Так, yaxshi, minus ketdi. Yo'q, hozircha emas. Yaxshi. Minus. Bomba tushdi. Bombani tushirib qoldirishdi. Так, mana slow motion yo'q. Nimaga slow motion yo'qmaysan, tentak? Так, mana juda tezlashib ketdi o'yin debman. Так, o'l, o'l. Akalar, 4tagina qoldi. Hammasini o'zimiz eplab tashladik. Qoyil, akalar, ye, akalar, she. Yana bor ekan hali. 3 ta qolibdi. 3 tasi tiqilib qolgan bo'ladi-da. Da, akalar, mana tiqilib qolgan ekan, keldi bular. O'shada teksturani yo'li bor, короче, tiqilib qolish mumkin yo'qda. Oxirgisida ekan-ku bomba. Qani o'l. Yeah, akalar, yaxshi. O'zimiz eplab tashladik, akalar, qoyil. Lekin akalar, bitta yutqizish boshlansa hozir to'lqa yutqizishimiz mumkin. Lekin akalar, shuni unutmanglar, bitta yutqizsak to'lqa yutqazib ketishimiz mumkin. Chunki slow motion bor. Agar men slow motionni ishlatib qo'yib o'lib qolsam, keyin hamma, nima deydi, yutqazishimiz ko'payadi. Ketdi dog minus 210 ta kill qilibman, akalar. Voy, yo, necha minut bo'lyapti video boshlanganiga? Darrov shuncha kill qilib tashlaman, akalar, вообще. Так, akalar, mana ko'rmaganlarni otib beramiz. To'xtab, ukam, shoshma, tushundingmi? Bu yoqda men o'tiribman. Xo'p, akalaring chaqir, akalaring 10 ta akang bor, Hasan. 10 ta o'ziga o'xshagan to'nka bor. To'xta, slow motion yo'q. Keldi, akalar, qolganlar hammasi keldi. Yaxshi, akalar, изящный minus, akalar, просто изящный minus. Qani, oxirgisi? Yo, oxirgisi bunisi. Yo, yana bor ekan, aka, yana bitta bor. Yes, akalar, qarli hech qaysi darajada mana shu yoqqa B harfi chizilgan joygacha yetib kela olmayapti, akalar. Shunaqangi zo'r o'ynayapman. Voy. Так, aga hujum. Da bolalar, aga hujum. Hamma o'z pozitsiyasini egallasin. Men mana USB bechorani ishlatmadim ham, u qolib ketdi shoda. Da, kelasan, o, opoq o'tiribdi bu yoqda. Xo'p, mana bitta menga o'xshagan. O, ukam, o'zing tushunibsan-ki, yaxshi оружие olib olibsan, yaxshi. Manimcha, Ikkinchi jahon urushida ishlatilgan bu. Uy, mani otdi. Уже ko'rasizlar, akalar, men ular uchun katta xavf tug'dirayotganimni bildi, mani otdi birinchi navbatda. Bu foyda bermaydi, lekin ukam, joyingga tur. Pozitsiyangni egalla. Так, minus, minus. Ya, o'lay. Yana, akalar, o'zinglar qanaqa o'yinlarni videoda ko'rmoqchisizlar, shularni kommentda yozinglar, men chiqaraman. Yaxshi, akalar, yaxshi, чётко minus bo'lyapti-da, чётко mana ukam ol. Ukam ol. Нормально, ketdi. Yaxshi, o'l. Yaxshi. Hop. Oxirgisimi? Yaxshi, ukam menga o'xshagan оружие olgan, tasallatib bu ham. Bomba qolib ketdi yerda. Ukam USP. Yo, akalar! Oxirgisiga tug'ilganda pistolet ichida o'zim Shvarseneggerni shunaqa qildim. Bitta hit va o'yin tugadi, akalar. Va terrorlar, ana kontra terror, ya'ni nima deydi? Mentlar foydasiga yakunlandi, akalar. Просто bu safar birinchi marta mani bronikimni 14% qoldirishdi qoyil o'yin davomida. Xo'p, yana ular o'zini eski joyiga, ya'ni shu Aga hujum qilyapti. Ya'ni xuddi Aga hujum qilib egallab olayotgandek akalar. Hey, eplolmaydi, akalar, просто eplolishmaydi. Да, bolalar hamma o'zining pozitsiyasini egallasin. Men yangi pozitsiyaga o'taman. Mana shu joydan turib qolaman, akalar, qarab turinglar. Shpoq, yaxshi, minus. Yaxshi. Yo'q, to'ta bu yoqqa slow motion yoqamiz, akalar. Так, yana kimdir menga o'xshagan оружие olib olibdi, ovozi eshitilyapti, akalar. Так. Snayper bor. O'lay, yuragim chiqib ketdi, palakat. Shunaqang bilan odam degan. Hammasini o'zim o'ldirdim, akalar. Voy, o, keldi. Bola, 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 hujum, hujum, hujum. Bittagina qolibdi-ku. Bo'ldi, akalar, easy. Ukam, men kesam pichoqlaymiz, ukam. Oppa, qani, op, op, op. Ma, ukam, ma, ma, ol, ye, ukam, ye. He, he, he. Yorib tashladik, akalar. Короче. Yakka o'zim, akalar, yakka o'zim yorib tashlashim mumkin edi, lekin просто nima deydi, sherik kerak-da baribir, akalar. Shuning uchun videoning nomi, ya'ni yakka o'zim deb qo'yaman. Lekin bitta o'zim o'ldirmayman. Так, bular просто yordam berib turibdi. Men o'zim kill qilyapman-da hisobda. Ukam juda yaqin boraman. Ular yomon qurollanib keladi bu safar, aytib qo'yay. Так, kelib. Ukamni harakatidan bilib oldim kelganini. Так, 50 to'lqin qoldi. 75 ta. Так, to'ta, slow motion yo'q. Yaxshi, akalar. Biz to'xtatmasdan yutishni boshladik уже ancha-muncha, bu zo'r, menga maza qilyapman to'g'risi. Так. Bomba tushib qoldi. O, ukam, sekin. Yaxshi. Нормально. Kill. Ikkita, uchta qolibdi, akalar, вообще. Oy, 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 ukam ot, ukam ot. Pichoqlaymiz, akalar, pichoqlaymiz, pichoqlaymiz, pichoqlaymiz. Voy, voy, yo'q, yo'q. Yo'q, yo'q, bir marta o'ldirib qo'ydi, akalar, o'ldirib qo'ydi mani. Yaxshi. Yaxshi. Lekin men o'ldirib qo'ydi, akalar. Voy, o'lib qoldim. Pichoqlamoqchi edim, akalar. Keldik, katana ham olib qo'yaylik, shunaqa vaziyatlarga qarshi endi. Yaxshi, akalar, endi bizda katana ham bor. Voy, kalashda qolib ketgan ekanman. Mayli, akalar. Так. Ha, bu yana ular eski joyga hujum qilyapti. Akalar, o'lib qoldim, agar to'xtatmasdan yutqazishimiz mumkin lekin. Va, akalar, hozircha 300 ta kill qilyapmiz, akalar. Yomon-ku. Muncha vahshiyman, akalar. Shuncha ham vahshiy bilan odam degan 300 ta kill qilyaptim 5 minutda. Так, ketdi, akalar, bomba yo'lda qolib ketdi. Da bola, ey, pozitsiyangni egala, qayerga ketyapsan? Так, keldi. Ay, bu kalash ham yomon ekan, akalar, bittada keltirib qo'ygan, lekin bu ham yaxshi ekan bu. Menga yoqdi kalash ham. Uncha to'g'risi arzonrog'iga mensimasdim. Ukam, ukam. To'xta, to'xta, to'xta. Da sen o'l. Sen qancha buyoqqa kel. Yaxshi. O, ukam, ukam, keldi. Dugonasi bilan kelyapti, ukam. To'xta, slow motion yo'q. Iloji boricha bittada hit urishga harakat qilamiz, akalar. Hop. Hop. O'qim qolmadi. Ikkita оружие dan o'qim qolmadi. Yo'q, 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 yo'q. O, akalar, qani? Bombani qo'ydi. Bombani qo'ydi. Так. Bombani zararsizlantir, bombani zararsizlantir. Men o'zim otaman bularni. O'yla. Da ukam, bombani zararsizlantir. Tez-tez bo'l. 8 sekund qoldi, ukam. Ukam bo'l. Yo'q, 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 akalar. 8 sekund qoldi. Tez-tez bo'l. Bo'l. Akalar, 8 sekund. 3. Yo'q, akalar. Voy. Voy, ulgurmadik. Voy akalar, yomon bo'ldi-ku. Voy akalar, yomon xafa bo'ldim to'g'risi. Eplolmay qoldik akalar. O'tkazib yubordik, ё-моё. Akalar, yomon bo'ldi lekin, xafa bo'lib ketdim yomon. Просто нормальный qilib yutib kelayotgandik-da, hozir portlab ketdi-da va ushlab qololmadik. Senlar o'zi nima qilyapsan? Bir tayinli ish qilyapsanmi? Просто o'tiribsanlar ukam. Unday bo'lmaydi-ku, bot degan, bir bot degan hech bo'lmasa mana bunaqa chiqib turadi. Pulemyot olasan ukam, yaxshi. Bu ham shogirdimda, короче, qanaqa aytganda. Так, bittada o'ldirishga harakat qilamiz, bittada hit. Yo'q, chiroyli hitlar ketma-ketligini qilmoqchi edim. Bomba tushib qoldi. Bombani oldi. Yana bomba tushib qoldi. Bombani yana oldi. Yana tushib qoldi. Yana tushib qoldi. Bu safar bomba qo'yishingga yo'l qo'ymayman masalani. Kim bor bu yerda? Kim? Kim otyapsizlar? Tak, chiqib olamiz akalar. Kelyapti, dugonasi kelyapti. Voy! Voy, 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 shoptolalar kelyapti, to'xtamasdan kelyapti. O'l, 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 o'l. Voy, yaxshi akalar, epladik. Hu! Yomon bo'ldi akalar, lekin men просто nima dedim? Yutolmay qolib ketaman yana bu safar deb o'yladim-da. Tak, qaytadan kelyapti, endi to'xtamasdan yo. Yana A'dan, yana o'sha tomondan eski o'zining joyidan hujum qilyapti. Keling, bu safar USB da kutib olamiz akalar ularni. Tak. Tak, ketdik. Yo'q, tegmadi. Tegdi, yaxshi. 336 minus. Bombani olib kelayotgan botni o'ldirdik, yana hammasi hozir chiqib keladi akalar. To'xta, to'xta, to'xta. Opa qoching, opa qoching. Opa qoching, nima qilyapsiz, ey? Tak, minus, minus, minus. Bombani qo'y. Bombani qo'yadi. Ot mana buni. Yaxshi, akalar, o'zim o'ldirdim. Orqasidan keldi. Orqangdan keldi. Keldi, qarabsan, osmonga qarama, ot mana buni. Voy, sherigimiz otib ketdi. Voy, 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 voy. Yo'q, akalar, yo'q. Yo'q. Yo'q, akalar, bombani oldi. Bombani oldi. Mana, normalli. Yaxshi. Voy, yo'q, yo'q, yo'q. Akalar, yo'q. Yo'q. Yaxshi. Uxti, akalar, botni o'zi epladi. Yaxshi, do'stim aka. Do'stim debman. Yaxshi ukam, mani shogirdimda, akalar, shogirdda просто voy, voy. Akalar. Yomon action bo'ldi, lekin hozir yomon action bo'ldi. Yo'q, yo'q, akalar. Epladik. 353 ta kill qildim, akalar. Bitta o'zim. O'zim manimcha eng ko'pi 10 ta kill qilibdi, mendan keyin turibdi. Akalar, pozitsiyani egalaymiz, kutamiz, akalar, kutamiz. Bu safar USB ga unchalik ishonish yaxshi emas, akalar, ko'rdinglar, sharmanda qilib qo'ydi. O'q tez tugab qoladi. Uron kam beradi. Uron kam bermaydi, просто men jonim yo'q. Yo'q, akalar, yo'q, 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 bombani qo'yma. Qo'yma! Tegma bombaga. Tegma loy. Yo'qol! Akalar, yo'q, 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 yo'q. Akalar, ushlab qolamadik. Voy, voy, yo'q. Yo'q, akalar, iltimos, unday qilmanglar, bombani qo'ymanglar. Voy, bu qirib tashladi hammamizni. Bo'ldi akalar, bu raunddan ham yutqazdik. Yo, voy. Ay, o'ldik, portlab ketdi. Voy, akalar, yomon bo'ldi lekin bunisida. Bo'pti akalar, keling shunisidan oxirgi raund qilamiz. Video ja cho'zilib ketsa ham sizlarga ham qiziq bo'lmaydi. Tak, terrorist win akalar, bo'pti. Taxminan qilib men 6 marta ular yutqizdik, 6 marta yutqizdik va endi 6 martadan lekin ko'proq yutdik. Voy akalar, USB ga pul qo'yib aytdimki, endi bu yoq kambag'algarchilik bo'lib ketadi. Akalar, bironta orужие yo'qmi? Tashlab ketmabdi. Pastlar. Okey degan pulimiz. Yaxshi, o'zimni sevimli avgum, seni hali unutganim yo'q, sen bilan hali juda ko'p ishlar qilamiz. Dahshat akalar, normalli. Xo'p, pozitsiyani egallab, kut, anaqa kutib sabr qil. Qana, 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 kim, kim, kim? Yaxshi akalar. Ketdi. Headshot, headshot, headshot. Normalli. Bitta joyda o'tirlaring, qoch, yo'qol, tiqilma menga. Bu nima bu? Qurting bo'lmamangni bitta joyda o'tira olmaysan. Sabr qilib kut, o'zi kelyapti. Mana otimdan ko'ra hammasini hit urdim akalar. Voy! Yaxshi akalar, o'zimni hitterlik yo'limga o'tdim desam bo'ladi menimcha. Xo'p, normalli ketdi. Minus, qani? Yaxshi, minus. Minus, minus. Bombani oldi, mana loy. Bombani oldi. Bombani oldi. Akalar, yo'q. Yo'q, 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 yo'q. Yaxshi. Ozgina qoldi. Bombani qo'yardi hozir. 3 dona o'qim qoldi. 3 dona o'qim qoldi. 2 dona. 1. Ot. Ot mana. Ot. Bitta qoldi o'zi. Ot o'ldir. Bombani qo'yadi hozir. Basharangga. Bombani qil. Bombani zararsizlantir. 13 sekund qoldi. Ulguramiz akalar. Yo'q, yo'q, yo'q. Bo'l, tez zararsizlantir ukam, bo'l. Oxirgi raund-ku bu. Qani? Davay. 8 sekund. 7. Yaxshi. Yutdik. Gap yo'q. Gap yo'q. Bo'pti akalar. Oxirgi raund. Ko'ramiz. Bu safar kimni qo'li ustun keladi yoki kimni qo'li past keladi. Xullas, yaxshi. Aga hujum qilishyapti. Landavurlar akalar, biz yutamiz. 100%. Bexavotir choy ichayotgan bo'lsanglar, choy ichib o'tiringlar, bo'lmasa bilganlaringizni qilib o'tiringlar. Tak, mayli akalar, qani kim? Birinchi o'lishga kim? Birinchi chiqadi, kim qani? Birinchi o'lishga 2-3 kishi chiqdi. Tak, mayli. Headshot. Yo'q, to'xta. Qimalamay tur. Opa, qoching, nima uncha tiqilayotasiz? Bir joyda o'tiring damgina. Uncha bu dam o'tirmaydi, bu qanaqa botsizlar, bular. Astag'firullah, uzr akalar. O'zim bilmagan holatda. Mana, yaxshi. 11 ta qoldi. Ya'ni kelyapti, bombani o't ko'tarib kelyapti. Ot, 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 ot. Tez bo'l, o'qla, o'qla. Shaqshaq o'qlamaysanmi? Nima qilyapsan? DPni o'qlayapsanmi? PUBG'lar bilsanglar, DPni juda ko'p o'qladi. O'zim, yakka o'zim normal akalar. Endi bu yoqqa basharingni ko'rsatamoqsanlar qanaqa bo'lishini. Asabimni buzding hammang. Endi hammang o'limga loyiqsan. Uy. Uy, yo'q akalar, hammasini o'zim yo'q qildim. Ay, menga gap yo'q. Bo'pti akalar. Xullas, bugungi videorolikimiz shu iborat edi. Keyingi videoroliklargacha uchrashguncha xayr, sog' salomat bo'linglar. Xullas, tugadi.